بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله الله سبحانه وتعالى هداية توفيق وإناية بلن بغنق صحبتمزنا تاريخ ya'ni islom tarixi, islomiy tarix silsilasiga muqaddima o'laroq boshlang'ich tushunchalar to'g'risida bir oz suhbatlashamiz. Inshaalloh bu Haq subhanahu va taolo nasib qilsa, kelajakda shu tarix silsilasiga asta-asta halqalarni alohida-alohida olib mavzular sifatida ko'rib borishlikka inshaalloh niyatimiz bor. Sizlar ham duo qilib turinglar. Haq subhanahu va taolo imkon qadar tavfiq hidoyatini bizga nasib qilsa, biz o'zimizni imkoniyatimiz doirasida bu mavzularga bir-bir to'xtalib o'tamiz. Zotan har bir millat, har bir xalq, har bir din o'zini tarixini yaxshi bilish kerak. Tarixni bilish, tarixni o'rganish kelajak uchun har bir millatning g'ururi sifatida, tarixdan olgan sabog'ining asosi sifatida juda zarur ahamiyat kasb qiladi. Tarixni o'rganish orqali kelajakni ko'ra bilish ravshanlashadi. Tarixni yaxshi bilmaslik natijasida millatlar, xalqlar o'zining kelajagining yorqin holatini ko'ra olmaydi. Odatda mustamlaka qilish uchun uringan millatlar har bir xalqni, ya'ni istilo qilingan, mustamlaka qilingan xalqlarning tarixini o'chirishga urinadi. Tarixini buzib ko'rsatishga urinadi. Nima uchun? Chunki millat o'zining tarixi bilan tirik. Buni biladi mustamlaka davlatlari. Mustamlakachilik siyosatini namoyondalari buni yaxshi biladi. Shuning uchun tarixni yo'qotishga urinadi. Lekin tarix shunday bir mustahkam metin satrlarga egaki, har qanday buzg'unchilik bo'lishidan qat'iy nazar, sof tarix o'zining vaqt, zamon qilichi bilan mustamlakachilarning istilosini, buzg'unchilarning fasodini, fasodchilarning har qanday g'oyalarini kesib tashlaydi va ma'lum bir muddat o'tgandan keyin tarix o'zining kuchini ko'rsatib, haqiqatini bayon qilib turaveradi. Tarixni hech qachon berkitib bo'lmaydi. Illo xalq o'zining kelajagini saodat holatda ko'rishni istasa, o'zi millatning o'zi tarixini o'rganishlikka sa'y-i harakat, ijtihod qilishligi kerak bo'ladi. Tarix bizlar xalqimizning tilida mashhur nom bilan atab qolingan tarix, arablarda tarix bilan ta'rixni biroz farqi bor. Tarix o'zi arabcha so'z. Bu arabcha so'zni lug'ati bor, istilohi bor. Ba'zi o'rinlarda qiziq hodisalar meni hayotimda ham bo'lgan. Islom tarixiga ta'na toshi otadigan faylasuflar, o'zini faylasuf ko'rsatadigan ba'zi odamlar bilan shaxsiy mulohazalarda, shaxsiy suhbatlarda tarix fanlari doktori, tarix bo'yicha falon ish qilgan da'vosi bilan islomga ta'na toshi otayotgan odamlar bilan suhbat qurgan paytimizda o'rtada birinchi boshlang'ich savol quyidagidek tug'ilishi tabiiy. Tarix o'zi nima? Tarix lug'at jihatidan nima? Tarix nimani o'rganadi? Degan oddiy bir savolga tarix bo'yicha falon ishni qilgan falonchilar qoniqarli javob bera olishmagan. Qiziqligi o'sha tarix bo'yicha falon ishni falon taxassus bilan yoqlagan ko'p odamlarning asl tagini, fundamentini ko'rsangiz, asos mustahkam bo'lmagan, kimnidir yo'naltirishi bilan islomga nisbatan ta'na fanlarini o'rgangan xolos bo'lib chiqadi. Biz o'sha ma'noda sof tariximizni o'rganish uchun tarixning asli nima ekanligini bilishimiz kerak. Tarix arabcha so'z aytganimizdek, buni lug'at jihatidan arablar tavqit deyishadi. Tarix bima'na at-tavqit, ya'ni vaqtlash.
buni lug'at ma'nosi bir narsani vaqtini belgilab qo'yishlikka tarix deyiladi. Lug'ati shu. Bir sana bo'ladi, ko'pchilik odamlar ichida u sanani o'sha kunda, o'sha hodisada jarayon etganligini hamma biladi va o'sha kundan boshlab keyingi hodisalarni o'sha kunga bog'lanadi. Shuni tarix deydi lug'atda. U qanday? Masalan, uchun deylik fil hodisasi. Fil hodisasi, fil vodiya voqeasi bo'lgandan keyin ma'lum bir muddat o'tgandan so'ng odamlar falonchi fil voqeasidan keyin 50 kundan keyin bu ishni qildi. Pistonchi fil voqeasidan keyin 2 yildan keyin bu dunyoga keldi deydi. O'sha fil voqeasi tarix bo'lib qoladi. Lug'at istilohidagi vaqt bo'lib qoladi, vaqt belgilash. Milod ham shu, milodiy sana deymiz. Nima degani milodiy sana? Arabchada bu mivlat asli vav yoga aylanib ketadi, milod. Tug'ilish degan sana bu. Ya'ni tarixni tug'ilishdan belgilashgan. Nimani tug'ilishidan? Tarix milodiy sana bo'yicha falon mana 2017-yil. Buyur. Nima asosda 2017-yil deyapmiz? Desa, tug'ilishdan boshlab 2017 yil bo'ldi deymiz. U nimani tug'ilishi edi desa, Iso alayhissalomning tug'ilishi edi. Hamma ham tug'iladi. Siz ham tug'ildingiz, men ham tug'ildim. Nima uchun Isoni tug'ilganini biz milod deyapmiz desa, Iso alayhissalom oddiy tug'ilmaganlar. Olam shumul hodisa sifatida dunyoga kelganlar. Onani o'zidan qiz bola, Bokira qizdan qo'li hech erkakning qo'li tegmagan Bokira qiz, Maryam alayhissalomning homilalaridan dunyoga kelgan. Bu tug'ilish shov-shuv bo'lgan. Butun shahar, butun odamlar hamma hayron qolgan. Isoning tug'ilishidan keyin falon kundan keyin bu hodisa bo'ldi deb o'sha sanani, Iso alayhissalomning tug'ilish sanalarini milod tarix qilib belgilashgan, ya'ni tavqit qilib qo'yishgan, vaqtlab qo'yishgan. Lug'at istilohi shu. Tarixning istilohiy ma'nosini juda ko'p ta'riflarni aytishgan. Ibn Xaldunning o'zining ta'rifi bor, Ibn Xaldunning Muqaddimati Ibn Xaldun degan tarixga atalgan kitoblari bor. Shunda aytganlarki, tarix shaxslar va zamonlarning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy ahvollarini o'rganadigan fan degan. Men qisqaroq lug'at ma'nosi soddaroq tilda aytayapman. Ya'ni tarix nimani o'rganadi desa, tarix istiloh jihatidan shaxslarning, zamonlarning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy ahvollarining o'zaro bog'liqligini o'rganadi. Zamonning o'zi emas, shaxsning o'zini emas, har bir shaxsning qaysi zamonga tegishli ekanligini va o'sha zamonda qanday siyosiy ahvol bo'lganligini o'rganadi. Tarix to'g'risida islomiy tarix deyilganda unga nisbatan tafsir aytadiganlar, ya'ni islomiy tarix nima? Islom tarixi nima degan savolni o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, bizning mavzuimiz shu. Mutlaq tarix nima emas? Insoniyat tarixini mutlaq vaziyatda o'rganish bizning doiramizdagi mavzu emas. Biz islom tarixini o'rganishimiz ma'nosida bu mavzularda suhbat olib boryapmiz. Mutlaq insoniyatni tarixi ham aslida islom tarixidan ayro tushunib bo'lmaydi. Zotan islom tarixining o'rtaga qo'ygan ilmiy haqiqatlariga ko'ra insoniyat islom bilan dunyoga kelganda chambarchas bog'liq bo'lgan. Odam alayhissalom islom tarixiga ko'ra ilk inson ajdodi hisoblanadi. U zot yerga tushgan paytlaridan tarix boshlangan. Islom tarixi va bu tarix islom tarixi degan lug'atga har tur dunyodagi ideologiya sohiblari, ideologik nazar bilan tikilganlar islom tarixi degan atamaga o'zlarining ko'z oynaklari orqali tikilishgan. Misol uchun deylik, ilmoniylar. Ilmoniy deganda to'g'ri tushunish kerak, reform da'vosi bilan chiqqan odamlarni ham ilmoniy deyiladi. Undan tashqari ortodoks, orientalist, ya'ni sharqshunos g'arb olimlarining, tarixchilarining arab tilini o'rganish, sharqni o'rganish orqali taxassus hosil qilgan toifalarning islomiy tarix degandagi atamaga nazarlari bor. Ular nima deydi? Islomiy tarix
Muhammad ibn Abdullohdan boshlangan. Muhammad ibn Abdullohning arab tushunchalari asosida o'zi topib o'rtaga qo'ygan ideologiyaning davomi deb tushuntiradi. Va bu xossatan arablarning o'ziga tegishli tarix deydi. Shu nuqtaga e'tibor berish kerak. Sababi men keyin islomiy ko'z qarash bilan islom tarixi deganda nima tushunishni aytganimda bu tushunchaning naqadar bir yoqlama ekanligini tushunish mumkin. Yana sho'raviylar, ya'ni Marks ideologiyasi bilan dahriylik tuzumi orqali nazar qilingan islomiy tarix bu ularning da'vosicha pul bilan qarindosh urug'chilik bilan o'rtaga qo'yilgan yagona bir ideologiya. U o'sha arab jazirasida odamlar juda buzilib ketgan paytida aqlli bir inson chiqib, odamlarni o'ziga ishontirgan, Qur'on deb o'zi to'qib olgan narsani din deb o'rtaga tashlagan degan da'voni beradi. Ularki bilan reformchilarnikining biroz farqi, ozgina farqi bor. Lekin ikkalasi ham o'zining ko'z oynagi bilan, dunyo qarashi bilan islom tarixiga nazar solgan. Islom esa islom o'zining tarixini, islomiy tarix deganda uni yolg'iz bir tushunchani o'zi bilan ta'riflamaydi. Ya'ni kimdir to'qib olgan tarix bilan, kimdir uni o'rtaga qo'ygan tarix bilan emas. Islom tarixiga nazar solish uchun islom aqidasini bilish kerak. Islom aqidasi orqali shakllangandagi tarix. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ilk islom, ya'ni payg'ambar alayhissalomdan buyog'iga kelayotgan islom tushunchalarining tarixi aqida bilan uzviy bog'liqdir. Islom aqidasini bilmasdan turib, islom tarixiga to'g'ri nazar bilan qarashning imkoniyati yo'q. Bu birinchi omillardan, ya'ni islom tarixini bilish uchun islom aqidasini o'sha payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ekib o'rnatib, fundament asosida qurayotgan islom ilohiy ta'limotning aqidalarini o'rganish kerak. Aqida islom asoslarining eng birlamchi ustuni hisoblanadi. Aqidada shubhali narsa bo'lmasligi kerak, ya'ni noaniqlik bo'lmasligi kerak. Noaniq narsalarga ummatni holatini tashlab qo'yishlik o'ta xatarli hisoblanadi. Misol uchun deylik, mana folbullarga ishonish o'sha metafizik narsalar sifatiga bitta qolipga solib, folbullarni, jinkashlarni, jinpurushlarni, ya'ni afsonaviy hodisotlarni hammasini aralash-quralash qilib tushunishlik aqida hisoblanmaydi. Aqida mutawatir dalillar bilan, o'ta qat'iy ishonch bilan bizga yetib kelgan va dalolati ham o'ta qat'iy narsalar bilan sobit bo'lgan narsalarni aqida deydi. Aqida islom tarixining birlamchi asoslaridandir. Ya'ni islom tarixining shakllanishiga turtki bo'lgan asosiy birlamchi urg'ulardan biri hisoblanadi. Ikkinchisi falsafiy sivilizatsion omillar ni bilish kerak. Ya'ni islom asos aqidaga o'rnashgandan keyin islomning, islom tushunchalarining arab jazirasidan chiqib, Fors imperatorligini, Rum katta imperatorligini ag'darib, ularni o'rniga o'zining haq aqidalarini eka boshlagan paytida islomga nisbatan, islomiy tushunchalarga, aqidaga nisbatan muqobil qo'yadigan Yunon falsafasi, Eron falsafasi, Misr falsafalari, Rim falsafalari o'zining taraqqiyoti, qadimgi 1,5 ming, 2 ming, 3 ming yillik taraqqiyotini islom falsafasiga qarshi qo'ygan paytida o'sha islom aqidalari ularning botil falsafalarini yengib va islom aqidasiga zid bo'lmagan falsafalarni qaror toptirganligini ham islom tarixi o'rganishga majbur.
Ya'ni islom tarixini o'rganmoqchi bo'lgan odam bu jarayonni, bu mujodalani maydonini o'rganishga majbur. Sababi mana biz suhbatning davomida ba'zi narsaga ishora qilaman. Bu gapning naqadar bir qiymat kasb etganligini unda tushunamiz. Ya'ni biz shuni hozir qaytadan aytaman. Islom tarixiga islomiy nuqtai nazardan tikilganda aqidani bilish kerak. O'sha islom aqidalarini va islomiy tarixni o'rganishda falsafiy hazorani, ya'ni falsafiy sivilizatsiyani, zaman o'tishi bilan boshqa millatlarning musulmon bo'lganligi natijasida islomning maydonda turib berganligi tarixini o'rganish kerak. Bu juda ham muhim. Bugungi kunda ham va tarixda ham buni muhimligini ko'rganmiz. Barcha mujtahidlar, barcha ulamolar, barcha mujohidlar, barcha islom siyarini yozgan ulamolar, hamma islom maydonida, islomning aqidalarini himoya qilgan paytida bir maydonga turtki bo'lgan omillardan biri falsafiy hujumlar, falsafiy sivilizatsiyalar bo'lgan. O'sha sivilizatsiyalarning islom bilan bo'lgan munosabatlarini bilishimiz kerak. Uchinchisi avomul iqtisodiyya deyiladi. Ya'ni iqtisodiy turtkilar. Islomning iqtisodiy tarixini ham o'rganish kerak. Dunyoda 3 ta iqtisod bor. Iqtisod strukturasi bor. Odamlar qabul qilgan va to'plim, katta-katta jamoatlar o'sha o'zlari qabul qilgan iqtisodiy nazariyalar bo'yicha o'zlarining davlatlarini qurishgan. Islom ham o'zining iqtisodiy nazariyasini o'rtaga qo'ygan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkada, so'ngra Madinada o'tib davlat qurgan paytlarida Misr yoki Rim podshohlari tuyobaqarlar nima deyapti deb pastga urib gaplashgisi kelmagan odamlar sifatida ko'rilgan. Ya'ni bizda ham bor-ku hozir. Qishloqdan kelsa qishloqi deganga o'xshagan. Kisro tuyobaqarlardan tuyani hidi kelyapti. Fors imperatori tuyobaqarlardan go'ng hidi kelyapti deb haydab yuborgan davrlar. O'sha paytlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyoga ilohiy ta'limot orqali iqtisodiy nizomni qo'yganlar. Zakot strukturasi. Zakot strukturasi orqali islom yer yuzida o'zining alohida iqtisodiy asoslariga va tarixiga ega ekanligini ko'rsatganlar. Dunyoda 3 ta struktura bor. Qaytaraman, iqtisodda. Birinchisi kapitalistik iqtisod. Kapitalistik iqtisodning asosi kapital hisoblanadi. Kapital sarmoya. Kapitalizm sarmoyaga asos qiladi davlatni. Kim sarmoyador bo'lsa shu yutadi. Sarmoya har qanday narsadan ustun turadi. Qo'lingizga pul beradi, u pul berayotgan odam sizni eksploatatsiya qiladi. Xohlagan yurug'iga soladi. Siz yutasizmi, yutqazasizmi, foyda ko'rasizmi, ziyon qilasizmi, farqi yo'q. Kapital egasi o'zini pulini aylantirish orqali sizdan pul oladi va natijada kapital 5 ta 10 ta odamning qo'lida yig'iladi va qolgan xalq o'sha 5 ta 10 ta odamning qullariga aylanadi. Xoh u ma'naviy qul bo'lsin, xoh iqtisodiy qul bo'lsin. Ikkinchi bu xatarlik, mana bu xatarligini kapitalistik davlatlarda ko'rib turibmiz. Komitet 300 ta deganga o'xshagan yoki 4 ta 5 ta xonadon butun boshli davlatning qadarini, butun boshli davlatning iqtisodiy siyosatini boshqargisi kelib qoladi. Bu juda ham insoniyat uchun xatarli. 2 ta oilaga yoqmasa, Iroqni portlatsa, portlataveradi. Davlat shunga bo'ysunib qoladi. Bu xatarli. Davlatning barcha qadarlari, barcha holatlari 4 ta 5 ta oilaning o'ziga qaram bo'lib qoladi. Bu xatarli iqtisod. Ikkinchi iqtisod sotsialistik iqtisod. Sotsialistik iqtisodda sotsial, ya'ni bu jamoaviy yashaydigan tuzumlarni sho'raviy deymiz, jamoaviy tuzumlarning yashashiga aytiladi. Bunda kapital davlatni qo'lida bo'ladi. Davlat struktura qiladi va qolgan barchaga oylik beradi. Ularni ishlatib oylik beradi va tushadigan foydaning barchasi davlatga hisoblanadi. Shuning uchun mana biz tariximizda sho'raviylarni qurgan jamiyatida sotsializm edi. U sotsializm naqadar insoniyatni jar boshi bir ko'chaga oborib, oxiri ko'chaning oxiri jar ekanligiga guvoh bo'ldik. Misol uchun bitta gugutni
ishlab chiqarish sarmoyasi 5 tiyinga aylansa, davlat shuni 1 tiyinga sottirgan. 5 tiyinga ishlab chiqib 1 tiyinga sottirgan. Shuni ushlab turish natijasida qancha ziyon bo'lsa, o'shani ustidan ziyonni ko'rgan. Bu ham iqtisod fanlariga Alloh nasib qilsa kelajakda bar to'xtalganimizda bu mavzuga kirishamiz. 3-chi iqtisod. Sotsialistik iqtisod bilan kapitalistik iqtisodga muqobil sifatida global mavzularga javob bera oladigan saviyada islom iqtisodi o'rtaga chiqqan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ilohiy ta'limot orqali zakotni farz ekanligini Qur'on oyatlari orqali aytganlar, zakot strukturasining tamomiyini o'rganib chiqsangiz, islom iqtisodi shunda shakllanganini ko'rasiz. Biz islom tarixi deganimizda 3-chi omillar sifatida iqtisod turtkisini ko'rishimiz kerak. Iqtisodni bilmasdan turib islom tarixini to'la shakllantirib ola olmaymiz. Islom tarixi to'g'risidagi to'g'ri fikrlarni yo'naltira olmaymiz. Hali aytganimizdek, ilmoniylar yoki shuraviylarning tarixga, islom tarixiga otayotgan ta'na toshlarining to'xmat ekanligini ajrata olmaymiz. Mana bitta misol. Sharqshunoslardan ba'zilari, masalan, Bartolt yoki Schacht aytadiki, sal Schachtniki biroz samimiyroq, lekin boshqa Vanberilarni tarixlarida islom iqtisodiga nisbatan aytgan gaplarini, sharqshunoslarning gaplarini surishtirib ko'rsangiz, musulmonlar O'rta Osiyoga, ya'ni arablar O'rta Osiyoga bosib kelib, barcha boyliklarni olib ketishgan deydi. Bu tarixni bularning tilidan eshitsangiz, islom fotihlari, islom askarlari, lashkarlari O'rta Osiyoga kelib, hamma boyliklarni olib Makka Madinaga olib ketgan ekan, bizga zulm qilgan ekan bizni ota-bobolarimizga degan xulosaga sizni majburlaydi. Asli islom iqtisodini bilsangiz, islom iqtisodiga ko'ra zakot va olingan mablag'lar o'sha davlatning o'ziga sarflanishlikka majbur. Zakot iqtisodida, zakotda bir payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhuni Yamanga jo'natayotganlarida aytganlarki, boylardan zakotni olib kambag'allarga berasan deganlar. Boylaridan olasan, kambag'allarga berasan deganlar. Ya'ni o'sha shaharni o'zida qolish kerak zakot. O'sha shaharda bir zakot olingan shahardan zakot olinsa, boshqa shaharga o'sha shaharda kambag'al bo'lsa, olib ketishlik mumkin emas. Islom iqtisodining qo'ygan asoslaridan biri. Mana bu iqtisodni bilsangiz, tarix haqida yolg'on aytayotgan Qutaybi ibn Muslimga tuhmat qilayotgan odamlarning tuhmatini ko'rasiz. Mana nima uchun biz tarixni iqtisodiy nazariya orqali, iqtisodiy jihatini ham bilishimiz kerak. Chunki shunaqangi tarixni noto'g'ri yo'naltirishga urinayotganlarning xatolarini ko'rishimiz uchun. Xullas, mana biz islom tarixini o'rganishlikda islomning aqida shakllanishini va boshqa falsafiy tatavvur sekin astalik bilan singib botil falsafalarni inkorga uchrab, islom aqidasiga muvofiq keladigan falsafalarning maydonda sobit bo'lib o'rnashishligini o'rganishimiz va islom iqtisodining iqtisodiy holatini o'rganishimiz va ana undan keyin islomning siyosiy ahvolotini, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlaridagi siyosiy ahvolot, keyingi chahoriyorlar, to'rtta xalifa, ana undan keyingi Umaviylar davridagi siyosiy ahvol, Abbosiylar davridagi siyosiy ahvol, undan keyin Davlatul Fatimiyya, Fatimiylarning davlati, undan keyin Ayyubiylarning davlati, keyin Mamlukiylar, keyin Usmoniylar, keyin bugungi Usmoniylardan keyingi mustamlaka davri, mustamlaka davridan keyingi mustaqillik davrlarini siyosiy ahvollarini ham bilishimiz shart. To'g'ri, islomiy yuqoridagi aytgan fundamentlar ustiga qurilgan holatda bilishimiz shart. Ana o'shandan keyin nima bo'ladi? Ana o'shandan keyin bizni islomiy tariximizga ta'na toshi otayotgan odamlarning qayerda bo'xton qilayotganligini, qaysi jihatdan yolg'on to'qiyotganligini va qaysi joyda noxolis ekanligini va qaysi burchakda xolis gap aytayotganligini ajrata
olamiz. Tarixni o'rganishlikdagi asosiy birlamchi tushunchalarimiz shu. Shularni bilishimiz kerak. Endi islom tarixi to'g'risida Alloh nasib qilsa kelajakda biz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan odam alayhissalomdan to u zotgacha bo'lgan davrlarni qisqa-qisqa o'rganamiz. Alloh nasib qilsa keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam davrlari, vahiy davri, Makka davri, Madinaga o'tgan davrlari, Makkaning fathi davrlari va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bu dunyodan o'tganlari davrini o'sha yuqoridagi aqida hazorat, ya'ni o'sha davrning ya'ni madaniy holati, siyosiy ahvollari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga cha bo'lgan odamlarning iqtisodiy ahvoli va Rasululloh kelganlaridan keyin iqtisodiy holatlar qanday bo'lganligini Alloh nasib qilsa o'rganamiz. Ana undan keyin umrimiz yetsa, inshaalloh robbil alamin, islomiy xilofatlar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu davrlari, Umar radhiyallohu anhu davri keyin futuhotlar, qayoqqa fath qilingan, qayerlar islom bilan musharraf bo'lgan, Hazrati Usmon radhiyallohu anhu davrlarida qanday holat bo'lgan, bularni mana shu sekin asta bugungi kunimizgacha umrimiz yetsa bilgan bilganimizcha qisqa-qisqa mavzularda inshaalloh robbil alamin suhbatlashamiz. Islom dunyoga nima taqdim qildi-yu, islom bo'lmaganda dunyo qanday tasavvur qilsa bo'lar edi degan tushunchalarni bu fan orqali, bu tushunchalar orqali inshaalloh robbil alamin o'rganib boramiz. Endi islom tarixi borasida qadimdan juda ko'p asarlar, kitoblar yozilgan. Bu kitoblarni qaysi birida ma'lumot juda kuchli, qaysi birida ma'lumot noxolis ekanligini ajratish hali aytganimizdek ilm asosiga o'rnatilishi kerak. Biz islom tariximiz bo'yicha faxrlana oladigan ulamolarimiz, allomalarimizning yozgan kitoblarini ba'zilarini sanab o'tamiz. Sababi bugungi kunda ham, hattoki hozirgi kunda ham tarixchilar bu kitoblardan behojat emas. Barcha tarixchilar albatta shu kitoblarni ko'rib, o'qib, o'rganib, keyin tarix to'g'risida xulosa chiqarishlikka majbur. Hatto g'arb tarixchilari ham. Ular ham tan oladi, bu tarix asarlari dunyoni ko'zini ochgan tarix kitoblar. Mana ulardan bittasi Ibn Kasir rahimahullohni Al-Bidaya va Nihaya degan asarlari bor. O'zi Ibn Kasir mufassir bo'lib tanilganlar, lekin mufassirlikdan avval u kishining tarix borasidagi bu asarlari dunyoga mashhur qilgan. Ibn Kasirning Al-Bidaya va Nihaya asarlari 700-chi, ya'ni Hijriy payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan keyin u o'zlarini davrlarigacha bo'lgan 700 yillik 7 asrlik tarixni yozganlar. Hali aytganimizdek, bu asarda Al-Bidaya va Nihoyada o'sha siyosiy ahvol, Odam alayhissalomdan insonni yaratilishdan tortib to Rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan davr, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlaridagi o'sha siyosiy, iqtisodiy, madaniy ahvol, payg'ambar alayhissalom kelganlaridan keyin bu ahvollarning qay darajaga o'zgarganligi, keyingi to'rt xilofaning davri, keyin Umaviylar, keyin Abbosiylar, keyin o'sha Abbosiylar ag'darilishi davrlarigacha yozgan. Chunki Ibn Kasir davrlari Abbosiylarning xilofati ag'nagan davrga to'g'ri keladi. Hali yangi xilofat kelmagan, o'rtada neytral muddat bo'lib qolgan davrlarga to'g'ri keladi. Buni bu kishi keltirganlar. Yana mashhur e'tiborga molik asarlardan biri Al-Komil fit tarix degan asar, bu Ibn Asirning asarlari. Tarix borasidagi komil ma'lumotlar. Bu kishi ham 600 nechinchi sanagacha bo'lgan davrlarni yozganlar. At-Tabaqatul Kubro Ibn Sa'dni asarlari, bu ham juda ham mashhur kitoblardan. Tarixi Ibn Ishoq, Ibn Ishoqning tarix asarlari bor. Bu musulmon ulamolarimizning tarix borasidagi asarlari. Ansobul Ashrof Bilazuriyning asarlari, bu ham juda ham
ajoyib kitoblardan. Bunda islom tarixidagi eng mo'tabar shaxsiyatlarning nasablari to'g'risida va ularga nisbatan ularning zamoniga nisbatan ularning rivojlanishi, ilm olishligi va shu mavzularda siyosiy ahvollari, iqtisodiy ahvollari to'g'risiga bahs yuritganlar kuchli kitoblardan biri. Tarixil islom va fiyotul mashohiri val a'lom Imom Zahabiyni asarlari. Bu ham juda mo'tabar kitob hisoblanadi. Bu kitobda taxminan 40 mingga yaqin islom shaxsiyatlarining xarakteristikalari berilgan. Imom Zahabiyni bu kitoblari Tarixil islom degan asarlari shunda shaxsiyat har bir shaxsiyatni olib bu shaxsiyat kim, qachon tug'ilgan, nima qilgan, qandoq bo'lgan, qanday jamiyat bilan aralashganligi to'g'risidagi mavzularni zikr qilganda tamoman tarixni yoritgan. Tarix zamon va shaxsiyatlarning o'zaro bog'liqliklari. 40 mingga yaqin shaxsiyatni o'rganib chiqqan, o'ylang, juda katta ish. Tabariyni tarixlari bor, Tarixu Tabariy deb nomlangan juda ham mashhur kitob bu ham. Bu kitobda Tabariyni tarixida san'atga ko'p e'tibor berilgan. Hadis asosida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan yoki o'zlari kim haqida rivoyat qilayotgan bo'lsalar, o'sha rivoyatlarni san'atlari bilan keltirgan. Payg'ambar alayhissalomga borish shart emas. Tarixning san'at borasida, ya'ni kimdan eshitganlari, u kimdan eshitgani va u kimdan eshitgani va u kim ekanligiga borgan tarixlarni keltirgan Tabariyning rahimahulloh bu mavzudagi gaplari ham tillodan qimmat hisoblanadi. Tarix borasida juda ham katta ish qilganlar. Yana Samaratul Avroq degan kitob bor ekan, Ibn Hujjatul Hamaviyni kitoblari, bu ham tarix bo'yicha juda yaxshi asarlardan. Muqaddimati Ibn Xaldun, Ibn Xaldunni ham tarix borasida asarlari juda mashhur. Ibn Xaldunning ba'zi tarixchilarning ta'rifi bo'yicha tarix faniga asoschilardan biri deb ta'rif beriladi. Tarixni asoschilardan, tarix fani qanday o'rganilishini o'rgatgan zotlardan. Hali aytganimdek, Ibn Xaldun tarixning istilohiy ma'nosiga juda ajoyib ta'riflarni bergan. Shu muqaddamati Ibn Xaldunda bu gaplar bor. Mu'jamul Buldon yoqut Hamaviyni kitoblari ekan, bu ham juda yaxshi asarlardan hisoblanadi. Ana undan keyin bizi zamonamizga kelaman. Bizi zamonamiz ulamolari o'z davrlarida tarixning har jihatidan qarab yangi ilmlarni kashf qilishgan. Muhammad G'azoliy rahimahulloh bu kishi o'zlari fiqhusiyar, ya'ni sirat, tarixdan fiqh olish mavzusiga atab alohida fan kashf qilganlar. Tarixdan fiqh olish, ya'ni fiqh degani amal olish, tushuncha olish, daqiq nozik joylarini chiqarib tushunish. Juda ham mashhur manfaatlarni bergan, juda ham mashhur kitoblardan biri. Xuddi shu yo'nalishda Ramazon Butiy rahimahulloh ham fiqhu sirani yozganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning dan boshlangan tarixni to xilofatlar davrigacha, undan keyingi davrlargacha ma'lum bir nuqtagacha kelib qanday fiqh olinadi? Masalan deylik, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning misol uchun deylik, Xiro g'origa chiqishliklari oddiy tarix. Xiro g'origa chiqdilar, o'sha joyda vahiy keldi deb tarixda o'rganiladi. Lekin nima uchun Xiro g'origa chiqib ketdilar? Xiro g'origa chiqib ketishdan maqsad nima edi? Buni nozik daqiq joylarini o'rganishlikka atalgan fan fiqhu sira, Ramazon Butiyni asarlari. Islom ummati Ramazon Butiy rahimahullohning bu kitoblari uchun u kishining peshonalaridan o'pishga tayyor. Shunaqangi ajoyib yozganlar. Xo'p, yana Rijalu Havlar Rasul degan kitob yozgan allomalardan, bu ham zamonamiz allomalaridan Xolid Muhammad Xolid degan kishi. Avval bu Xolid Muhammad Xolid degan kishi, Alloh rahmat qilsin, dastlab hali yuqorida aytganimdek ilmoniylik ko'zoynagi ostida tarixga qaragan zotlardan bo'lganlar. Muhammad G'azoliyga o'xshagan zotlar bilan juda qattiq munoqashalar, juda katta tortishuvlarga qilganlar islom tarixini tanqidida. Dastlab shunaqangi mujodalaga kirishgan odamlardan biri bo'lganlar.
Keyin oxiri tarixni yaxshi o'rganib, samimiy xolis o'rganib, qalblariga Alloh subhanahu va taolo tavfiq hidoyat bergandan keyin o'zlarining yozgan islom tarixiga tanqid nazari bilan yozgan kitoblarining barchasini o'zlari inkor qilganlar. Aytganlarki, men xato noxolis ketgan ekanman deb. Keyin o'sha ko'zlari ochilgandan keyin yangi yo'nalishda kitoblarni yozganlar. Rijal Havlar Rasul degan kitob yozganlar. Bu kitob nihoyatda mo'tabar kitoblardan. Mo'tabar degan ma'noda insonning qalbini sahobalarga bo'lgan muhabbat bilan to'ldirib qo'yadigan kitoblardan biri. Rijal Havlar Rasulni o'qib yig'lamaslikni iloji yo'q. Haqiqatda qoyil qilib tashaganlar. Arab adabiyotidagi san'atlarni ham ko'rsatganlar. Topib, arablar hattoki lol qoladigan lug'atlar bilan yozganlar. Ya'ni Rasul atrofidagi yigitlar, Rasul atrofidagi erkaklardi. Keyin Rasul atrofidagi ayollar ham ba'zi kitoblarni yozilgan. Bu ham tarixga o'zgacha yondashish. Xo'p, keyin Mahmud Shokir rahimahulloh yaqinda o'tdi bu kishi. Bu kishini ham adashmasam 22 jildlik Tarixul Islom degan kitoblari bor. Islom tarixi. U kishi ham o'sha qadimgi hali yuqorida sanab o'tganimiz tarix asarlaridan foydalanib, o'sha uslublarni o'zlariga olib, hozirgi zamonaviy nazar bilan, zamonaviy tushunchalarni bilan tarixni yoritganlar. O'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlari, 4 chahoriyor davri, har bitta davrlarni alohida kitob qilganlar. 22 ta kitob bo'lgan. O'sha Umaviylar, Abbosiylar davri, keyin o'sha xalifasizlik, Ibn Taymiyalar davri, Zahabiy Ibn Kasirlar davri, ana undan keyin Usmoniylik yoki undan o'sha davrlardagi Mamlukiylar, Saljuqiylar, Saljuqiylardan keyin Usmoniylarni ro'paraga kelishi, keyin Tatarlarning musulmonlarga hujumi, Mo'g'ullarning hujumi, Amir Temurlar haqlarida kitob juda ham katta bahoga ega. Hatto bugungi kunni musulmon ulamolarini ajib bir ta'rifi bor. Kimning kutubxonasi Mahmud Shokirning Tarixul Islom kitobisiz bo'lsa, uning kutubxonasi noqis ekan deyishgan. Shunaqa ajoyib kitob. Keyin Saljuqiylarda keyinki o'sha Usmoniylar, Usmoniylarning to o'sha 1924-yildagi suqutigacha bo'lgan davr, suqut davridagi ba'zi davlatlarning siyosiy ma'nodagi uzoqni ko'ra olmasliklari, shaxsiy oilalar to'g'risidagi tushunchalar va boshqa juda ko'p narsalarni ochib tashaganlar. Hatto ba'zi sirlarni ochay. U kishining o'sha 22 jildlik kitoblarida 2 jild yo'q. Bosuvga ruxsat berilmagan. Hozir ham yo'q. Kitobda bor, masalan, kitoblarini PDF formatini internetdan ko'chirib olasiz. 2 jild yo'q. Qo'lyozmadan chiqarishmagan. 2 jild Saud oilasining taxtga kelishligi, Usmoniy xilofatda ag'darilish davriga to'g'ri keladi. Suriya hukumatining, Asad hukumatining o'sha dadasining dunyo o'sha Suriyani qo'lga olish, o'ziga shaxsiy davlat sifatida olish davrlariga atalgan kitob ruxsat berilmagan. U tarix vaqti kelib ochiladi. Alloh nasib qilsa, duo qilib turinglar, umrimiz yetsa bu suhbatlarni ham davom yig'ib qilsin Alloh taolo. Balki aytarmiz, lekin buni yozishimiz kerak. Hazrat bizni o'zimizni ustoz Alloh rahmat qilsin. Joylarini jannat qilsin. Shijoatlariga, shahidlarni, mujohidlarni ajrini bersin. Tarix to'g'risida juda katta tashvish qilardilar. Biz hamma narsada asar yozdik, hamma narsaga harakat qildik. Tarix to'g'risida ham yozishimiz kerak derdilar va umrlarini oxirida yozib, uni chiqishini u kishini dunyoda ko'rishlari nasib bo'lmadi. Keyin undan keyin o'g'illari Hafizahulloh, Ismoilxon Hafizahulloh buni harakatini qildilar va tarix islom tarixi to'g'risida kitoblari chiqdi. Lekin hadis va hayotning ichida xilofolarning hayotlari o'sha ba'zi jihatlarga juda qattiq e'tibor qilganlar va tarix to'g'risida ancha-muncha narsani yozganlar. Tarixning o'zini qo'lga olib, katta bitta mavsu'iy qilib, ensiklopedik asar sifatida yozishlikni qasd qilganlar. Biz maslahatam qilgan edik, maslahatam qilib, ma'lum tatavvur davrlarni o'rtaga qo'yib qilamiz deganlar. O'shani biz niyatimiz bor, Alloh nasib qilsa va bu tarix bo'yicha
taxassusi bor, ilmi bor odamlardan ham iltimosimiz qilishimiz kerak. Biz xalqimizning kelajagini ko'rish uchun tariximizni albatta o'zimiz tilimizga o'girishimiz kerak. O'sha Mahmud Shokirni shu tarix islom kitoblari shunaqangi nodir bebaho kitoblardan biri hisoblanadi. Xullas, dastlabki tushunchalar to'g'risida yana chuqur kirishlikka ehtiyoj yo'q deb o'ylayman. Hozircha tushunganimiz, bilganimiz, bilishimiz kerak bo'lgan jihatlarimiz shulardan iborat. Alloh subhanahu va taolo islom tarixini yaxshi o'rganishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Demak, yuqorida aytganimizdek, islom tarixiga nazar solishda nimalar muhim ekanligini yuqorida sanab o'tdim. Biz islom tarixidagi aqidani bilishimiz, islom tarixini maydonga chiqqan paytida uni dunyo hazorasi bilan, dunyo sivilizatsiyasi bilan maydonda to'qnashganligi va o'ziga muvofiq bo'lgan aqidaga, islom aqidasiga muvofiq bo'lgan falsafalarni qaror topganligini bilishimiz shart va iqtisodni bilishimiz shart, islom iqtisodini, siyosiy ahvollarni bilishimiz shart. Shuni bilganimizdan keyin tarixiy shaxslarga berayotgan bahoyimizni adashmaymiz. Bitta misol keltiraman. Misol uchun deylik, Imom Maturidiy rahimahulloh to'g'rilarida bugungi kunda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, har turli gaplarni gapirayotgan shoshqaloq odamlar bor. Ular tarix maydonida, tarix maydonidagi mujodalalarda islomning ilk aqidasini keyingi falsafalar hujum qilgan davrni o'rganmasdan turib Imom Maturidiyni tanqid qilishyapti. Eng katta xatolari shu. Nimaga? Chunki Imom Maturidiy yashagan davr futuhotlar kengaygan davr, juda katta shaharlar fath bo'lgan, Misr fath bo'lgan, Fors, Rim fath bo'lgan, Yunon falsafalari islom aqidasiga hujum qilayotgan davrda islomning aqidasini falsafiy jihatdan himoya qiladigan zotlar Imom Maturidiy, Imom Ash'ariyga o'xshagan zotlar bo'lgan. Bular bo'lmaganda edi islomning aqidaviy maydondagi kuchini ular sindirib tashlashardi. O'sha sindirishi mumkin bo'lgan dushmanga bular asl aqidalarning falsafiy jihatdan ham kuchi yeta olishligini isbotlagan odamlar bo'lgan. O'shani bilmaganligi uchun yoki bilib bilmaslikka olganligi uchun Imom Maturidiyga o'xshagan zotlarga ta'na toshini otayotgan beodob, axloqsiz odamlar bor. O'sha odamlarni bir jihatdan shu ma'noda xatolari, ikkinchi jihatdan islom tarixiga xiyonat qilgan ba'zi ideologiyalarni aynan Usmoniylar davlatining Maturidiy ekanligi asosida bugungi kunda o'sha xoin ideologiyalarga xizmat qilayotganlar Imom Maturidiyni so'kishyapti. Nima uchun? Chunki ular o'rnatgan falsafa, ular o'rnatgan ideologiya Usmoniylikni ag'darishlik uchun Yevropaga xizmat qilib bergan ideologiya edi. Xoh tan olishsin, xoh tan olishmasin, bor haqiqat bu. Shuning uchun Imom Maturidiyga hujum qilishyapti. Buni pastda yurgan o'yinchoq, qo'g'irchoqlar bilmasligi mumkin. Ular aytyapti, biz qilyapmiz deyish mumkin. Yuqorida gap shu. Imom Maturidiy aqidasida 700 yil islom ummatini boshida turgan islomiy davlat, Usmoniylar davlati, 15-16 yaqin 20 ga yaqin davlatni o'z tasarrufida ushlagan davlat Maturidiy aqidasida bo'lgan. Buni Al-Maturidiyya laysa min ahli sunna deb yozgan ba'zi odamlarni gapiga aldanmaslik kerak. Mana tarixni bilishimizning nozik nuqtalari shu. Demak, ularni bilganimizdan keyin biz bilamizki, ha, demak bu joyda asl maqsad siyosiy maqsad. Siyosiy maqsad bilangina Imom Maturidiyga hujum qilinyapti deymiz. Yoki Shoraviylarda sotsialistik iqtisod bo'yicha islomni sindirmoqchi bo'lganlar iqtisodiy tomondan islomga tuhmat qilsa aytamizki, ha, bularda deymiz iqtisodiy maqsad bor. Lenin nima degan? Hamma boylardan pulni olamiz, kambag'allarga beramiz degan. Hamma boylardan pulni olgan, kambag'allarga bermagan.
Hamma pulni Germaniyaga tashigan. Misol uchun. Lekin islom iqtisodini ko'rsangiz, islom musulmonlar fath qilgan Samarqand, Buxoro dunyoning eng muhtasham joylariga aylangan. Samarqand sayqali ro'yi zaminas degan baytga aylangan. Samarqand dunyoning sayqali bo'lgan. Nimaga? Topilgan mablag' Samarqandni o'ziga saflangan. Madina, Makka o'sha holda turavergan. Madina, Makka, Makka Madinalarni rivojlanishi keyin oxirgi asrlarda bo'ldi. Dastlab qandoq bo'lsa, o'shandoq o'zini iqtisodi bilan, o'zini tijorati bilan yashagan. Hech qachon Buxorodagi pulni Makkaga olib ketilmagan. Misrdagi mablag'ini Makkaga olib ketilmagan. Har kimga o'zini zakotini o'ziga bergan. Demak, mana o'sha biz bilib tarixni bilish oqibatida islom tarixiga ta'na toshini otayotgan o'zini faylasuf doktor deyatganlarni tuhmatlarini qayerdan boshlanganini bilamiz. Yoki Imom Maturidiyga tuhmat toshini otayotganlarning kimga nima uchun xizmat qilayotganligini bilamiz. Buning natijalariga Alloh subhanahu taolo tavfiq bersa, kelajakda to'xtalamiz. Menimcha men aytmoqchi bo'lgan gaplarim taxminan shulardan iborat edi. Menimcha qolib ketmadi shekilli. Kitoblarni aytdik. Alloh nasib qilsa kelajakda endi har bir tarixning mehvarini bir joyga jamlab, o'sha tarix bo'yicha inshaalloh suhbatlashamiz. Alloh subhanahu taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga tavfiq bersin. O'zini diniga xizmat qiladigan va bu xizmatlarni o'zining nazdida qabul bo'ladigan xizmatlar bo'lishini nasib qilsin. Qilayotgan amallarimizni mezonda yaxshilik tarafida tosh bosadigan amallardan qilishini nasib qilsin. Ustozlarimizning barchalarini Alloh taolo o'z rahmatiga olsin, xususan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Bu zotni qilgan xizmatlarini o'zlariga zahiriy oxirat qilsin. Ota-onalarini ham, ul zotni ustozlarini ham Alloh taolo bo'ladigan savoblardan bahramand qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi Rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.